Mahir Bey şogirdimiz hozir zapaska balonni tepaga qanday qo'yishdi, krani orqali ko'rsatib beradi. Birinchi tepadagi halqani bo'shatib olishimiz uchun trosni ozgina xoli qilishimiz kerak. Olib oldi, ha? Endi tepaga ko'tarib oling. Aha. Yüz kiloli balonni tepaga ko'tarishlik bir kishining ishi, ikki kishiga joy torliq bo'ladi. Shuning uchun biz faqat kuzatuvdamiz. Mana bu yerda zapaska balonni suribdi, hozir ozgina havosini damlab beradi. Qayerga soldingiz, ko'rsatib qo'yingiz so'ralgan joyingizni. Xo'p, bu yerda maxsus kran uchun joy bor. Bu yerda mana teshik bor ekan, teshikni solamiz. Teshikka qo'yiladi. Bemalol ko'tarish mumkin. Zapaska balonni. Bu bo'shatayotganlaringiz nima uchun, tushuntirib keting? Xo'p, bu balon ushlab turadigan tortqichlari, krepleniyasi. Balonni shunga qatirib, mahkamlab qo'yamiz. Demek balonda qatiramiz, şu tepeye ko'tarib, nari tomondagi balonda. Mana ikkita kichkina turbacha bilan qotirib qo'yganmiz. Bu tomonni ham xuddi shuna qilib qotiramiz. Video davomida albatta ko'rsatib, balonimizga keladigan bo'lsak, balonimiz yangi balon edi, 50 km yurganda diskamiz yomonligini hisobidan yirtib qo'ydi. Yani qo'ldan kelgancha yama berdi. Bu bizning balonimiz emas, aslida ishxonani boshqa mashinadan qolgan balon. Biz rasa chiroyli yangi zapaska balonimizni sherigimizga berib yubordik. 2-4 ta zapaskasi qoldi. Endi bu ishxonada bizga mana shundaqa brak balon to'g'ri kelib qoldi endi. Balonlarimiz yaxshi inshaalloh. Bunga ishimiz ham tushmaydi hali. Lekin shunga qaramasdan olaveramiz hozir. Nima qilamiz uka birinchi? Xo'p. Endi trosimizni tepadan tushirib olib kelganmiz mana kran qilib. Bitta o'tkazamiz. Mana buni ustidan. Aha. Yo'q, buni mana shuni o'tkazavering. Bo'ldi. Bo'ldi. Qo'yavering, yiqilsa ham. Xo'p, endi tepaga ko'tarishni boshlaymiz. Aylantiravering. Yana ozgina. Yana ozgina tortib yuboring. Torting o'zingiz yana. Bo'ldi, tepaga chiqib bo'shatavering. Tepaga chiqib bo'shatavering.
tushira oling endi, bo'shata oling. Sal ozgina ko'tarib oling ya. Yana ozgina. Bo'ldi, endi bo'shating. Teshigini to'g'rilab olsangiz bo'ldi endi, ha? Yana ozgina aylantiring. Bu teshigini ichi trosini yechgandan keyin ham qilsangiz bo'laveradi, bilasiz-a? Tros yechib chiqarib qo'ying. Endi shu zapaskani qo'yishda ham video qilib chiqarish shartmi-da, kimga kerak bor, hamma biladi-yu deydiganlarga, bilmaydiganlarimiz bor oramizda. Shu eng bilmaydiganlarimizni inobatga olib video qilyapmiz. Professional akalarimiz iloji boricha vaqtlarini sarflamasa-da ham bo'laveradi. Boshqa muhim ishlarni qilsin. Demak, balonni chiqarib bo'ldi strosini, ha? Endi aylantirib, teshigini to'liq qo'yasan. Aha. Yana ozgina. Bo'ldi, to'g'ri keldi-ya. Ozgina qaytarasan opaga. Teshigi to'g'ri kelishi kerak edi. To'g'ri keldi. Pastidagi ozgina to'g'ri kelmadi-ya pastidagi. Tepani qatirib oling, lekin hozir silji to'g'risi orqaga qaradi. Nomiga qatirib oling tepani. Bo'ldi, endi orqaga qatiring, torting. Tagan to'g'ri kelishi kerak edi. Ha, tagan to'g'ri keldi. Bu yer to'g'ri keldi. Bo'ldi. Aha. Bo'ldi. Qotirib qo'yaring o'zini. Yaxshi, endi kranimizni yig'istiramiz tepadan. Veroning, veroning. Shotrona. Yaxshilab tortdingiz-a? Bo'ldi. Tortildi. Ustigadi endi. Bo'ldi endi. Qattiq suringda qo'lingiz bilan. Qattiq. Aha. Qo'lyuvadigan bu bakimiz bor bu yerda. Bu yerda ham bor shampunimiz. Ichiga 40 litrcha suv sig'adi. 40 litrmi? 40 litr bo'lishi kerak. Italiyada ishlab chiqarilgan. Ayniqsa suv yo'q joylarda juda ham qulay. Doim suv bo'ladi. Qo'l yuvishga. Balonlarimiz joyida, hammasi yaxshi, havolar. Mana shogirdimiz zapaska balonni qo'yib qo'ydi tepaga. Endi ishga olg'a. Albatta, havo bosimlarini teshiramiz. Hozir bizda 5 tur bor. Ozgina kutamiz, 6 gacha ko'tarilguncha. Shundan yurish mumkin. Mana kamp nima qilyapti chekka. Ketib yuring. Onga burib yuborish shunday. Qabrni ochsiz.